Assalomu alaykum, do'stlar. Mana biz hozir Fillar qabristoniga kelmaganmiz. 06 07 05 Moskvichlarni olamiz. Металлолом ga topshirishdan shoshilmang. Siz narxini qimmatroq sotishingiz mumkin. U yerda turibdi. Sizni mashinangiz. Xo'p, mashinangizni qayerga sotishni bilmaysiz. Bitta telefon qilasiz, uyingizga olib ketishadi. Namangan emas, vodiy bo'ylab. Mana muammosiz okalar, kelasizlar, olib ketaverasizlar. Oynagini sindirganimga negativ yozish mumkin emas. Bu yerda tashqari, tashqarida ham bor. Ketdi, ko'rsataylik. Moshinalari навал turibdi bu yerda. Qani? Tashqariga chiqamiz. Mana ochamiz. Bu tomonimizda mana навал moshina. Mana 836 numerini olib ketishmabdi. Hali olib ketishadi buni. Bag'da mana pikap turibdi. Ag'da 06 lar. Bag'da mana pikap. Mana shundoq pikapni ham mana numerini olib ketishgan, sotib ketishibdi, okalar. Moshina bo'lsa olib kelaverasizlar. Olib kelmoqchi bo'lsangiz o'nayatga olib kelasizlar. Telefon raqamlari bor. Agar sizda moshinangiz uyingizda turibdi, numerini yechib ketgan. Qayerga olib berishni bilmaysiz. Olib keling yoki siz telefon qilsangiz, uyingizdan olib ketishadi. Muammo yo'q. Bitta layk bosib qo'yasizlar, kelsani kelaverasizlar. Eng qiziq, sizga qanaqadir moshina jihozi kerak bo'lsa ham, bu yerda yetarlicha bor. Deylik, birorta eshigi yoki bir balonda yo bir noyob topilmasi bo'lsa ham topsani bo'lar ekan. Sog' bo'linglar, bitta laykni unutmaysizlar.